Menga qara. İçinde qanday noroziliging bo'lsa menga ayt. Hech qanaqa shubham yo'q. Hozir aytadigan gaplarimni militsiya xodimi emas, do'st sifatida eshitasan. Voy. Assalomu alaykum. Farruh bolam, va alaykum assalom. Keling. Imona uydami? Seni Farruh so'rab kelibdi. Chiqasanmi? Chiqmayman. Kamroq. Shoshmay tur. Ular xuddiki kalamushga o'xshaydi. Qo'lingizga tushganida ezg'ilab tashlamasangiz, kemiraveradi, kemiraveradi. Nimaga dadamdan muncha erta ayrildim? Nimaga? Men ataylab qilmadim. Men bitta gapiraman. Sensiz yaşayamayman. Aslo. Senga erishishim uchun hech kim, hech narsa, hech kim to'sqinlik qila olmaydi. To'sqinlik qila olmaydi. Hammasiga. Tinchlikmi o'g'lim? Ayrilyapman. Nimadan? Afsonadan ayrilyapman dada, afsonadan. Bu nima deganing? Tushuntiribroq gapirsang-chi. Nimasini tushuntiray? Kamronga jilmayib qarayapti. Kamronga mehr bilan tikilyapti. Tasavvur qilyapsizmi dada? Ko'z oldimda mening afsonam boshqasi bilan. Ko'z oldimda afsonani boy beryapman dada.
Menga qara. Menga qara dedim. Hech narsani boy bermaysan. Afsona seniki bo'ladi. Butun dunyoni ostun-ustun qilib bo'lsa ham, afsona seniki qilaman. Afsona faqat senga nasib qiladi. Dada, o'zingga kel. Sen meni o'g'limsan. Meni o'g'lim. Senga tegishli narsani birovga berib qo'ymaysan. Afsona seniki bo'ladi. Nima qilay dada? Kurash. Maqsadingga yetish uchun hech narsadan tap tortma. Xo'p dada. Kamronga shunaqa azob beramanki, jahannam unga rohat bo'ladi. Ana endi o'zingga kelding. Barakalla. Bora qol. Farruh. Axru menga Muxtorni tanimayman degandi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Nega chaqirdingiz? Tinchlikmi? Kamronga konvert jo'natishdi. Buni biladigan odam sensan. Shuning uchun seni chaqirdim. Albatta, aka. Nima gap? Bu kim? Meni ham shu savol qiynayapti. Bu konvertni kim jo'natganini topishimiz kerak. Topamiz aka. Topamiz. Kamron. Afsonasiz yasholmaydi. Uning eng nozik tomoni aynan afsonadir. Kimdir Kamronning ana shu joyiga zarba bermoqchi. Rostini aytsam, shu kunlarda suvlar ancha loyqalanib qoldi aka. Suv tubida esa hech narsa ko'rinmayapti. Ammo siz xavotir olmang. Tiniqlashtiramiz. Yaxshi. Xabar berasan menga. Xo'p. Bu sizning ishingizmi? Eshikni taqillatmaysizmi?
demoqchi edim-u. Lekin sizga mumkin. Mayli. Sizga ruxsat. Nafaqat xonamning eshigiga, balki qalbimning eshigi ham doimo siz uchun ochiq. Aljiramang. Kechagi guldasta sizning eshingizmi? Qaysi guldasta? O'zingizni go'lika solmang. Qancha harakat qilmang. Kamron akam bilan o'rtamizga nafaq sola olmaysiz. Bir daqiqa. Birinchidan, u guldastani men jo'natganim yo'q. Chunki meni dedim anchagina nozikroq. Xohlasangiz, sizga guldasta jo'nataman. O'shanda dedimni bilib olasiz. Meni tushundingiz-a? Ikkinchidan, Kamron bilan o'rtaylagi nifoq solganim yo'q. Men nifoq solib o'tirmayman. Biratola ayiraman, tamam. Men sizni yaxshi ko'rmayman. Hech qachon. Meni sevgim ikkimizga ham yetadi. Menga qarang. Agar menga qilayotganlaringizni Kamron akam bilsa, shunaqa joyga ko'madiki, arxeologlar 100 yil qidirsa ham topolmaydi. Qo'rqib ketdim. O'sha Kamroningiz 100 yil urinsa ham menga zarar yetkaza olmaydi. Assalomu alaykum, sizga kim kerak? Ismim Sherzod. Siz bilan Muxtor Aliyevich haqida gaplashgani keldim. Kechirasiz, menimcha adashib qoldingiz. Shuning, gaplashib olishimiz kerak. Men siz qidirgan odam emasman. Siz aytgan odamni ham tanimayman. Iltimosimdan chiqing. Men sizni ko'rdim. Avtosalonda. Iltimos, keting. Ko'p narsa so'ramayman faqat. Keting dedim. Ketasizmi yoki baqiraymi? Iltimos, yaxshilab o'yling. Siz beradigan ma'lumotlar men uchun juda ham muhim. Keting dedim. Chiqing. Oldingizga borsam bo'ladimi? Xo'p. Alo. Dinara, yaxshimisan? Ha, yaxshi, rahmat. Senga bir rasm jo'nataman. Muxtor bilan bog'liq. Xo'p. Menga shu odam kimligini bilib bera olasanmi? Xo'p, albatta bilib beraman. Xo'p, kutaman. Muxtor. Farrux. Siroj. Endi mana bu ayol.
Hadime yangi kuruluş başlayımız. Hujjatlarini tayyorlash kerak. Sirojga aytaman, tezda tayyorlab beradi. Sirojga emas. Boshqaga bersak-chi? Nega? O'zimizni xodimimiz bor-ku. Aka, siz qurilishni barcha tashkiliy ishlari bilan shug'ullaning. Saloningizda ish ko'pmasmidi? Yo'q. Qurilish bilan o'zim shug'ullanaman. Bilasiz-ku aka, bu borada sizdan boshqa hech kimga ishona olmayman. Demak, hammasini kelishib oldik. Faqat bir narsadan tashqari. Bir yangilik bor. Aytishim kerak. Qanaqa? Siroj haqida. Nima gap? Siroj Muxtorning o'g'li ekan. Nima? Nimalar deyapsiz, aka? Siroj Muxtorning o'g'li. Chet eldan qaytgan. Otasining topshirig'iga ko'ra shu yerga ishga kirgan o'g'li. Muxtorning o'g'li biz bilan ishlab yursa-yu, biz bilmasak. Qanaqasiga? Chunki u Muxtorning o'g'li otasiga tortgan. Endi nima qilamiz? Men o'zi bilan gaplashaman. Qani, nima derkin? Balki o'ziga indamay, o'zidan foydalanganimiz ma'quldir. Men o'z qo'ynimda ilon saqlamayman aka, har qanday vaziyatda ham. Muxtor. Muxtor hozir qayerda ekanligini aniqla. U bilan uchrashmoqchimisiz? Ha. Xo'p, aniqlab beraman. Vaziyat chigallashyapti, Muxtor aka. Ovliqma. Nafasingni rostlab ol. Endi gapir, nima gap? Xo'sh, gapirchi, nima gap o'zi? Bugun uyimga bittasi keldi. Kim? Ismi Sherzod ekan. Shoshma. Kim deding? Sherzod. Bu Sherzod deganingga nima kerak o'zi? U Xotam akaning o'g'li. Sizni podvalda saqlagan odamni. Demak, otasini o'limida meni ayblayapti. Ha. Sherzod degan. Sendan nima so'radi? Siz haqingizda so'radi. Sen nima deding? Hech nima demadim. Ichkariga kiritmadim. Keyin shoqun solaman degandim, ketdi. Ammo nima ammo? U yana keladi, Muxtor aka. Yo siz oldingizga, yoki men oldimga. Nimadir qilmasangiz bo'lmaydi.
Men nima qilay Muxtor aka? Sen boraver. O'tirma, bu yoqni o'zim hal qilaman. Yur, seni kuzatib qo'yaman. Xo'p. Chaqirsangiz borardim. Shart emas. Demak, siz qayerda o'qigandingiz? Chet elda. Otangiz nima ish qiladi? Otammi? Shu, sotuvchi. Oddiy sotuvchi. Sotuvchi deng? Ha. Bu gapni tez eshitsa qay ahvolga tusharkan? Tushunmadim. Muxtor Aliyevich. O'g'li uni oddiy sotuvchi deganini eshitsa qay ahvolga tusharkan? Muxtor Aliyevichning o'g'li ajoyib o'g'li bor ekan. Otasiga o'xshagan ayyor, tulki. Demak, hammasini bilasiz. Albatta. Endi esa arizangni yozdi. Bu yerdan qorangni o'chir. Bir soat muhlat. Bir soatdan keyin bu yerda qorangni ham ko'rmay. Tushundingmi? Ha, otangga aytib qo'y. Laychalarini boshqa joyda o'ynatsin. Demak, bu yog'iga hamma niqoblarni yecharkanmiz-da. Mayli. Roziman. Men avval ham aytgandim. O'ljamni birovga berib qo'yadigan ahmoq emasman. Hamma tashvishlaring ortda qoldi qizim. Ya'ni muammolaringdan qutulasan. Seni endi hech narsa bezovta qilmaydi. Endi oilang bilan halovatda yashaysan qizim. Алло.
Ha? Tinchlik mi? Nima? Otam Muxtor Aliyevich bo'lgani men aybimmi? Nega yolg'on gapirding? Nega Muxtor akani o'g'li ekanligini aytmading? Endi nima farqi bor? Aytsam nima o'zgaradi? Xo'sh. Keyin otamni akang yomon ko'radi. Sen emas, to'g'rimi? Otang oilamizni ashaddiy dushmani. Shoshma. Otam oilangizni ashaddiy dushmani? Ha. Unda nega otam bilan birga ishlading? Ha? Otam bilan shartnomalar imzolagansan. Maslahatlar olib turasan. Aniqrog'i olib turarding. Xo'sh. Buni akang bilsa nima bo'ladi? Nima deyotganimni tushunyapsanmi? Menga po'pisa qilyapsanmi? Qanaqa bo'lsa, kimni o'g'li bo'lishimdan qat'i nazar. Seni do'sting bo'lib qolaveraman. Bugungi voqea hech narsani o'zgartirmaydi, o'zing xohlasang. Sherzod aka, yaxshimisiz? Sen kimsan o'zi? Sen menga Muxtor haqida hech narsa bilmayman, tanimayman deganmiding? Ha, shunday. Eh, Farrux, Farrux. Bir inson qanday qilib shuncha yolg'on gapirishi mumkin? Muxtorni juda yaxshi taniysan. Kamiga hamkorsan. Bilasanmi nimani o'ylab qoldim? Nimani? Otamning o'limida sening ham qo'ling bormi deb o'ylab qoldim. Siz nimalar deyapsiz? Agar shu shubhalarim o'z tasdig'ini topsa, aytib qo'yay. Osongina qutulib qololmaysan, Farrux.
kuttirib qo'ymadimmi? Yo'q, hozirgina keldim. Shu tarzda davom et. Rustamchi, Rustam nima bo'ladi? Ssenariy bo'yicha ketaver. Haqiqatni ayt. Sherzodchi. Kim u? Bilmadim. Hali o'zim ham tanimayman. İsmini bilaman xolos. Muxtor haqida so'radi. Sherzod. Avval kimligini bilay. Xo'p. İltimos uchrashaylik. Bu juda muhim. Juda ham. Jozba, uchrashaylik. Nima bo'ldi, Sirochaki, ahvolingiz yaxshimi? Ovozingiz boshqacha. O'zimni yomon his qilyapman. Yuragim og'riyapti, Joziba. Uchrashaylik, iltimos. Xo'p, xo'p, mayli. Har doimki joyimizda kutaman. Xo'p. Muxtor aka. U endi meni ham aybdor deyapti. Sherzod. Rostdan ham haddidan oshyapti. Shaydoni ham topib boribdi. Agar uni to'xtatmasangiz, juda ko'p narsani fosh qiladi. Vaqtida yo'q qilinmagan yara katta chandiq qaylanadi. Keyin undan umuman qutula olmaysiz. Qo'lingizdan keladimi yo'qmi? Balki o'zim aytib chiqarman. Kamron Safarovich, siz qo'yaver. O'zim kiraman. Bahonada ko'ziga tikib boqaman. Tulkining ayyorligini esdan chiqarmaslik uchun ba'zan uni ko'zlariga boqib turish kerak. Tushunarli. Ichkarida bor yo'g'ling bilib chiqay. Yana bir yangiligim bor. Qanaqa? Aniqrog'i men uchun yangilik bo'ldi. O'g'lingiz borligi
Ve o aynen bizni firmada işlaşı. Sırrı açık hakkıda gəpir yapsan mı? Ha. Nege menge bu hakta etmediniz? Yala, bilib apsan o. Rejangiz qanaqa edi? Rejam. Farruh ichkarida. Chiqyapti. Hozir bir daqiqa, javob berib olay. Qayerdasan? Ko'chadaman. Bitir degan ishim nima bo'ldi? Qachon? Endi. Qachon? Qachon deyapman senga? Ertadan qolmaydi. Bugun. Bugun bitirasan. Tushundingmi? Shuncha yil yiqqan obro'yim bir lahzada bir pul bo'lishini istamayman. Tinchlikmi? Tinchlik, dada. Shukrlik bugun Sherzodning ishi bitsin-da. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qaysi shamollar uchirdi? Ko'p qolmayman. Ikki og'iz gapim bor. Balki ichkariga kirarmiz. Bu dunyo katta bir kemaga o'xshaydi. Muxtor Aliyevich. Uzoq safarga chiqqan kemaga. Siz bilan biz esa mana shu kemaga chiqqan yo'lovchilarmiz. Juda aqlli o'xshatish. Shoshmang. Yo'q. Aqlli o'xshatishni endi aytaman. Agar siz haqiqiy sher bo'lsangiz, kemada qirolga aylanasiz. Bordiyo, kalamush bo'lsangiz, kemani teshasiz va o'zingizga qo'shib boshqalarni ham cho'ktirasiz. Bu bilan nima demoqchisan? Mayli, dangal aytaman. Kalamushlik qilmang, Muxtor Aliyevich. Bola. Sen kimni haqorat qilyapsan? Birinchidan, sen siramang. Ukangiz yoki o'g'lingiz emasman. Ikkinchidan, kurashsangiz, erkakka o'xshab kurashing. Agar bu qo'lingizdan kelmasa, chetga chiqing. Bola.
Sen o'zingni kim deb o'ylayapsan? Men Kamron Safarovichman. Safar Qalandarovning o'g'liman. Mening hayotim. Qachon chaqirsam kelasan. To'g'risini aytsam, meni jonidan ortiq ko'radigan sendek sevikli insonim borligidan juda ham xursandman. Menga seni uchrashtirgan yaratgan egamga mingdan ming shukrlar aytaman jonim. Vijdonim qiynaladi. Lekin har safar yoningizda o'zimni xotirjam his qilaman. Ana ko'rdingmi? Haqiqiy ishq deganlari ana shunaqa bo'ladi. Seni hamma yaqinlaringdan judo qilaman, Kamron Safarovich. Qarab tur. Senga nima bo'ldi? Aqldan ozdingmi? Nega? Bir kulasan, bir jiddiy tortasan. Keyin yana kulasan. Sizga yangiligim bor. Ha, gap bu yoqda ekanda. Ha. Xo'sh, qirolicham, menga qanday jiddiy yangiligingiz bor? Keyin aytaman. Ayta qoling endi odamni ichini qizdirmasdan. Bugun emas, ertaga. Oo. Chunki ertaga to'yimiz 10 yilligi bo'ladi. Uf, qanday xushxabar ekan? Aytdim-ku, ertaga bilasiz. Ey, yo'q, bunaqasi ketmaydi. Menga qara. Senga o'zing istaganingcha muzqaymoq olib beraman. Faqat xushxabarni hozir aytasan. Nima? Sizga yosh bo'lamanmi? Muzqaymoq qaldanadigan. Xo'sh, unda tilasangcha sovg'a qilaman. Yo'q. Tila zanjirga ham uchmayman. Bilasiz-ku. Xo'p, unda nima sovg'a qilay? Aslida siz sovg'a berib bo'lgansiz. Nima sovg'a beribman senga? Ha? Qan, o'zim ham bilaychi.
sevmediler, sevmediler. İşangen yedim, aldadılar, aldadılar. Konglem bilen oynadılar, oynadılar. Afsanege aylandı sevgim. İşq yolida küyganimiz, baxt uyida yurganimiz, orzu umid qilganimiz. Afsona, afsona, afsona.